Bosh Hamkor – O‘zbekiston Respublikasi ekologiya vazirligi. Bosh Hamkor – O‘zbekiston Respublikasi turizm qo‘mitasi. Procter & Gamble – dastur hamkori. Payme – dastur hamkori. Aquabuild liftlari ishonchli va xavfsiz. Har yakshanbada mamlakatimizda X-Factor jonlanmoqda. Hammasi zo'r bo'ldi. Hammasi me'yorda. Maza qildim. Super. Zo'r, zo'r, zo'r. Bu sahna ularning o'ziga ishonchi hosil bo'lgan yer. Bu yerda har bir yo'qotish dramatik va uzoq vaqt yodda qoladi. Mana men sahnada o'g'lingiz va hamma meni sevib, men uchun qarsak cho'layapti. Va bu qarsak siz uchun. Bugun борьба становится всё жёстче, беспощаднее. G'alaba uchun hal qiluvchi kurash bo'ladi. Katta final. Это всё будет очень мощно, эстетично, творчески, крутой масштаб. Orzular og'ushida va kurashga tayyor ishtirokchilar. Ibrohim Ahmedovning dadil kurashchisi Javlon Sapayev. Hozir qayerga borsam ham X-Factordagi Javlon deb odamlar undan batareyalar berilaman deb ijodga. Javlon Sapayev shunaqa qo'shiqlar tayyorlab kelgan, ishoninglar. Yana sizlarni ovoz berishga majbur qiladi o'zini mehri, muhabbati va super ijrosi bilan. Lovaning latofatli va nafis ilhom manbai Xayriniso Akbarova. Xayriniso каждый раз отдает свою душу, когда выходит на сцену. Просто вот так. Эта девочка скромная на сцене превращается в звезду. Все, в ней такая энергия, и ее не остановить. Ва Жасминның ягана умиды. Шахрухон Халимханов. Тасырланмадым, біз барбір ютамыз дедім. Tanlovda adashmang va biz sizlarga grandiozni shouni ko'rsatamiz. G'alaba sari yo'lida ularga hamroh bo'ling. Yangi X-Factorni ko'ringlar va biz hozir eng og'ir nuqtaga keldik. Kimning dili bugun juda ham og'riydi. O'zbekiston X-Factor avjiga chiqdi. Bizni juda ham jiddiy jang kutmoqda. Bu final. Jarangga. Ну мы же знаем, кто должен победить, да? Ну вы все поняли, голосуем. Трын-трын-трын-трын-трын-трын. Maftunkor boshlovchi Nilufar Sotiboldiyeva. Assalomu alaykum, O'zbekiston, xayrli kech, FCV telekanalining ashaddiy muxlislari. X-Factorning aynan jonli efirda ijro va hissiyotlarni translyatsiya qiluvchi shouning katta finalda sizlarni qutlashdan mamnunmiz. Yangi va o'zgacha vokal jangi bugun jonli efirda faqat va faqat siz uchun. Eng mashaqqatli, eng mas'uliyatli jang bo'ladi bu va g'oliblikka da'vogar bo'lgan X-Factor shousining ilk mavsumining 2 nafar super finalchisini faqat va faqat siz aniqlaysiz. Biz bu ishni sizga qo'yib berganmiz, lekin oramizda shundaylar borki, sizni tanlovingizga aralashish uchun bor mahoratlarni ishga solishadi. Demak, kutib oling, X-Factor shousi ishtirokchilari uchun jon jahdini berib kurashadigan insonlar X-Factor shousining yuzi hakamlarimizni qarshi olamiz. Jasmine
Xayrli oqshom, qadrli hakamlarimiz. Sizlarni final bilan qutlayman va gapni ko'p cho'zmasdan bugun barchamizni nimalar kutayotganligi haqida aytib o'tsam. Xo'sh, bu oqshom barchamiz nimalardan bahramand bo'lamiz. Bugun har bir ishtirokchi 3-tadan qo'shiq kuylaydi. Birinchisi aynan kastingda ijro etilgan tarona va bu qo'shiq orqali har biringiz favoritingiz ushbu vaqt mobaynida qanchalik o'zgarganligini yoki bo'lmasa umuman o'zgarmaganligini bu ham bo'lishi mumkin, siz ko'ra olasiz. Ikkinchisi esa yulduzlar bilan shov-shuvli duetlar. Qaysi yulduzli san'atkorlar degan savolni o'zingizga berayotgan bo'lsangiz, bunga ham javob bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz, Shahlo Ahmedova hamda Ozoda Nursaidova. Shuningdek, har bir ishtirokchimiz ustozining fikriga ko'ra super finalga chiqish imkonini beruvchi qo'shiqni ham muxlislar va hakamlarimiz e'tiboriga havola qiladi. Shunday ekan, tezroq ishga kirishamiz va Jasmin, birinchi bo'lib sizga murojaat qilaman. O'tgan galgi efirimizning dramatik yakuniga qaramasdan baribir bir nafar ishtirokchi bilan, shogirdingiz bilan finalgacha yetib keldingiz. Va loyihada o'tkazgan vaqti mobaynida ushbu ishtirokchimiz qanchalik o'zgardi sizning fikringizcha? Avvalambor barchaga assalomu alaykum X Factor muxlislari. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Boringlarga shukr, X Factor davom etadi va hozirgi chiqadigan ishtirokchimiz Shohruxxon Halimxonov proyekt davomida juda ham o'zgardi. O'ziga yarasha juda ham chiroyli qo'shiqlar kuyladi. Har xil janrda o'zbekcha qo'shiqlar ham, chet el qo'shiqlari ham. Bugun aynan ulardan kastingda eshitgan SOS qo'shiqlarini birgalikda tinglaymiz. Ko'rib bahra olishingiz mumkin. Bugun ular o'zgacha stildalar. Stillarini ham o'zingiz ko'rib baho berasizlar. Marhamat. Faktor birinchi kastingga kelgan vaqtim bilan hozirgi vaqtim holatim orasida katta farq bor. Juda qattiq o'zgardim. В первый раз он не произвел на меня такого сильного впечатления. Я увидела очень беззащитного мальчика. Но потом я поняла, что это далеко не беззащитный мальчик. Он знает, чего он хочет, и он хочет победить. Келген пайтым овозым хозыргичалек кучли масынды. Леги шунда ям зор кубет берген ман. Чунки таланген ашула зор боген. Вау! Кастинг есіме шукетті, бірі чыққанызды. Біза хавамыз зерекіп отырудык. Хама, это омейді. Дохолнысы кастингдагидан айча зор болады башула. Икс факторге бірінші кегенімді hamma meni o'zimni yolg'iz ko'rgan, qanaqadir hech kim bilan gaplashmaydigan, umuman gapirmaydigan X faktorda maksimal darajada, maksimal tezlikda o'sayapman. Bundan oshiq tezlikda o'sish mumkin emas. Я не могу это объяснить, но я не знаю, какой он. Он всё время молчит. Он всё время в себе, когда он выходит на сцену, опять же, такое ощущение, что он поёт для себя. Вот ему нужно научиться отдавать. Я, например, ничего не чувствую, когда слушаю его. Демак, тайёрмиз, ҳозир саҳнага чиқиб кўрсатиб қўйишимиз керак нималарга қодир эканлигимизни. Худо халаса, ёрамиз. X Factordan олдин тойиб-тойиб ухлардим. Эшитдим, қаттиқ қийинчилик бошланди. Энди бу қийинчиликларни мунда тасаввур қилиб кўрсам, bundan keyingi bo'ladigan qiyinchiliklar oldida hech nima emas. Bizni hali bundan ham katta qiyinchiliklar kutadi. Hammasiga tayyorman. Shohruxxon Halimxonov. Bu kaşa yiz, bu kaşa bak.
Шахрухон Халимханов X-Factor шоусының финалыда. Шахрухон, мен гапны башлайман, сіз соны дауам еттірін. Мен X-Factor-да қалшым керек, чүнки... Енді бұл сауалы хакемлерден іштамыз. Неге, сіз өзізді жоқ мы жауап? Нема үшін X-Factor шоусыда қалшым керек? Енді құда қалыса үйтаман, енді... Шына қанғы зор имканият берген ма сізге? Сіз орыңызды бөгенде, мен X-Factor-да қалшым керек, чүнке мен зор мандырдым. Доғры ма? Доғры. Хам айлы, келін хакемлерімізден сұраймыз. Олар бұл фікірімізге қошылышады ма, йоқ ма? Лола. Барчаға қайырлы кеш. Бүгін эфиріміз ең ярқын, ең күчлі, ең сюрпризлерге бой болышыны ішон аман, чүнкі ең күчлісіні ішон анықлаймыз бүгін. Шахрухон у нас, помимо того, что он классный, он еще и очень скромный. Да, Шахрухон? Шахрухон, у вас был такой красивый номер. В нем было столько смысла и философии. Жасмин, какой у него красивый номер. Это, вы знаете, какую картину я увидела? Это были все участники X-Factor. Да? И вы. Шахрухон с короной. Всех по одному. Эфир за эфиром. И остались в финале. Кто голосует? На самом деле сегодня победители все, потому что дойти до этого этапа, дойти до финала, это очень круто. Сегодня побеждает талант, сильнейший из сильнейших. Это было прекрасно, Шахрухон. Табрик Лима. Рахмат. Ибрахим, сізге яқтымы Шахрухана бүгелге чықшы? Ассаламу алейкум. Мен микрофонымы охырғы пәйчінен пасайтырып қойшу атты, дешіп ала көп кәпір ваттады. خوش شاخرخان بو کشورانه برای این چی باروشه کاستینگ دیشت کنم از تورس نهیت ما مزاقی کنم و خازر اون دند یخش اجرانه ایشتم اوسش بار بونسی گفصوز بولشم کنم از و لالا باید تلکو بیارده ترگلر اشتراکچیلر ایکس فاکتر نه برای اینکه تن اتوب تا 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 اگناتیزو ایکتا آغر ارتیلیری نریاده ترفته اولا حالا کلگانه یک شاخ بردیس، ایند بیاگه اول شاختن کاچپ کیش کری یا کی مات بولاده. نمی‌وگن تختر دیم سگ آماده لیمان.
Ravshan aka, bir nimalarni yozdingiz, chizdingiz har doimgidek. Xo'p. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli X Factor shousi muxlislari. Haqiqatan men gapiradigan gapni Lola Ibrohim juda ham a'lo darajada gapirishdi. Men ham qo'shilaman. Lekin men nuqul tanqid qilardim, nuqul tepa pardani fishkani oladi, niz. Nizni ham yaxshi ishlatdi bugun. Bir-biriga legatalarni siyaskalari zo'r bo'ldi. Endi Ali Nilufarxon, men hozircha bitta qo'shiq uchun 100 ball qo'ydim. 100 ball qo'ydim. Rahmat sizga. Xo'sh, Jasmin, bugun shogirdingizni ijrosidan ko'nglingiz to'ldimi? To'g'risini aytsam, esimga o'sha casting eslaganga tushdi. Juda ham biz yoz oylarida o'tkazgan castinglarimiz, juda ham ko'p ishtirokchilarni o'tirib eshitardik. Bir payt bular chiqib keldi, aytdilar, hammamiz og'zimiz ochilib qolgandi va shu yigit mana kategoriyamga kelib tushdi va biz aynan Shohruxxon bilan bugun finaldamiz. Shohruxxon, siz ismingizga mos shohsiz bugun. Haqiqatan ham tojlaringiz bilan juda ham chiroyli qo'shiq ijro etdingiz. Rahmat, rahmat. Men sizga ishonaman va o'ylaymanki, xalqimiz ham adolatli qaror qabul qiladi va sizga yaxshi ovozlar berishadi. Katta rahmat ijro uchun. Rahmat. Woo, ana eshitdingizmi? Bunday maqtovlardan so'ng, bunday olqishlardan so'ng toch sitmayapti, yaxshi, yaxshi turibdi. Mayli. Oxirigacha tursin. Символично, что он хотел её снять. Но не получилось, и он остался в своей короне. Bu Shohruxxon Halimxonov edi, biz hali ular bilan albatta ko'rishamiz. Ibrohim, hozir sahnaga aynan sizning jamoangizdagi yigit chiqadilar va aynan ular ham ushbu loyihada o'sha birinchi boshlagan yo'llarni eslatib qo'yishning fursati keldi va o'sha paytda sizda qoldirgan ilk taassurot esingizdami? O'sha paytda to'g'risini aytaman, Javlonda juda ham bir og'ir vaziyat yuzaga kelgandi. Sahnaga chiqishdan shu 5 daqiqa oldin unga qo'ng'iroq qilib, o'sha kelin oyisi olamdan o'tganligi to'g'risida xabar berilgan. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan o'zida kuch topib, sahnaga chiqib hozir ijro etadigan kastingdagi birinchi qo'shig'ini ijro etib, nafaqat meni, balki mana shu yerda o'tirgan barcha hamkasblarimni qalbidan chuqur o'rin egallay oldi va bu bejizga emasligini isbotladi va u bugun finalda va umid qilamanki, bugun biz o'ziga xos bo'lgan bir nostalgiya onlarini boshdan kechiramiz va Javlon Sapayev yana bizni o'ziga xos bo'lgan kosmosga sayohatga chorlaydi. Sahnaning orqasida turdim, chiqishimdan oldin o'zim aynan nimalarni taqib tayyor bo'lib turibman. To'g'risi o'zim bilan o'zim gaplashdim. Javlon, hozir chiqishing kerak, qo'shig'ni yo zo'r qilib aytishing kerak, yo bo'lmasa shu yerda yutqizib to'xtatib ketishing kerak dedim o'zimga o'zim. Finalisti deya Javlon Sapayev. Mening nomim chiqqan payti rasmi shunaqa ovoz zalda baqirish bo'ldi. Endi tanam shu nima deydi, jimbirlab deydi derazalar. Tanam vuz qilib ketdi. Oxirgi mana shu bir oy, bir yarim oy menga juda katta ta'sir qildi va o'sha san'at yo'limda o'zimga juda katta e'tibor beradigan bo'ldim. Menda eng katta muammo kechki qolish. O'shalar to'g'irlandi. Hozir oxirgi paytlarda eng kechki qolgan paytlarim 10 minut bo'lib turibdi hozir.
Türkçe koşuk icra edeceği olan o şey. Birinci bana şu koşuk bilen, bütün X faktörünü tomaşa kılıyorken Uzbekistan ve onu taş karısında kuzetiyorkenlerini kalbiden bitti şu koşu bana kırp geldi. Sensiz ben nefes alamam buralar. Doğrusu birinci Cavlan Safayev çıkkandı sahnede başka hakemlerimiz vay zor zor değişti. Lekin ben oddiy kabul kıldım çünkü etkenimdik. Doğru hayatıda ağır vaziyet oldu lekin ben ona kangi bir zor grandioz navaz kormagen ben oşende. Uşa paytam ben yüreğim düz ettiramagen. Birinci uşa paytta etkeninde zor etkensek. O da ne mi de böyleyse? Uşanda aşırıp italiyimiz mi? O'zi zo'r bo'lgan. Agar oshira olsa, xudo xolasi bundan yaxshi bo'ladi. Javlon pivets одного жанра, одного направления. И на проекте мы в этом убедились. Он не сможет спеть рок, он не сможет спеть поп, а он что-то модное, он не сможет спеть джаз. А это, я считаю, очень важно для артиста. Bu eferda bundan da zo'r o'zimni ko'rsatishga harakat qilaman. Chunki bu o'zimni bunaqa ko'rsatishga sabab mana uchun bu final emas. Shundan o'tsam mana uchun final hisoblanadi keyingis. Javlon Safayev. Aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yıllarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Aşkındır beni yaşatan, hayata beni bağlayan. Aşkındır beni yaşatan, hayata beni bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, getir beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, getir beni gittiğin yere. Aman sensiz ben nefes alamam, yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yıllarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam,
Javlon Safoyev X-Factor shousining sahnasida. Javlon, agarda buni hal qilish sizga qolganda, super finalga kimlar o'tgan bo'lardi? Bilmayman. Bilmayman. Sizdan boshqa hammami yoki ular orasida siz ham? Endi xudo xolasi. Nima bo'lishini endi bilmaymiz endi. Xo'sh, Jasmin. Nima deb o'ylaysiz? Javlon bu yil g'oliblikka da'vogarlik qilsalar bo'ladimi? Ah, to'g'risini aytsam, Javlon juda ham yaxshi vokalist. Juda ham kuchli vokalist, lekin to'g'risini aytsam, bunaqa ijodkorlar O'zbekistonda ko'p. Men ularda bir grandiozni, X-faktorni ko'rmaganman. Shu fantastik hech narsa ko'rmaganman. Shu bitta chiqishlarda Aisha menga ma'qul kelgan. Qolgan ijodlarida, boshqa qo'shiqlarda bilmadim, lekin men shunaqaroq haqiqatni aytib qo'ydim. O'shaning uchun ortiqcha gapim yo'q. To'g'risi sizdan Jasmin bunday javob qabul qilish biroz kutilmagan, chunki siz doimo ishtirokchilar haqida ijobiy fikr bildirib kelgansiz. Mayli, tushunamiz, final va finalda nafaqat ishtirokchilar, balki ustozlar ham, hakamlar ham bir-birlari bilan kurashishadi. Ravshan aka, sizni fikringizni tinglasak. Xo'p, haqiqatan mas'uliyat judayam murakkablashib boryapti borgan sari. Chunki haqiqatdan cho'qqini zarb etish X-faktor nafaqat O'zbekistonmas, butun dunyo miqyosiga javob beradigan yo'nalish. Shuning uchun ayrim so'zlarini men inobatga olaman. Lolani ham, Jasminani ham. Lekin Javlonni haqiqatdan ijrosi, mahorati sharxona yo'nalishda, men ko'p gapirmayman, sharxona yo'nalishda 100% deyman. Hozircha bir dona qo'shiq aytdilar, yana ikkita qo'shiqni eshitamiz. Qolgangi ishtirokchilar bilan taqqoslaymiz, mas'uliyat juda ham noziklashib bormoqda. Men hozirgi ijrolariga deyman 100%. Birinchi qo'shuvlarga, keyingisini vaqt ko'rsatadi. Rahmat. Lola, aynan birinchi marotaba ushbu qo'shiqni kastingda Javlon ijro etganlarida shaxsan siz juda ham ta'sirlangandingiz. Albatta, ya pomnyu etot den', ya pomnyu, kak eto bylo prekrasno. Vy pogruzili nas. Eto byla kakaya-to meditatsiya. Вы просто вознесли нас над землей, и мы еще долго не могли прийти в себя. Потому что это ваш голос звучал божественно. И сегодня мы услышали то же самое невероятно красивое исполнение. Джавлон, вы очень талантливый. Вы действительно заслуживаете сегодня стоять в финале и бороться за победу в этом проекте. Я желаю вам удачи. Omad sizga. Xo'sh, Ibrohim Ahmedov, nima deb yakunlab qo'yasiz? Qulog'im degini yechib olsam yaxshi eshitibman. Javlon, boshida ham bu qo'shiq menga yoqqan. Endi bilmayman, hozir qolganlar ham boshida mazza qilishgan. Endi bugun mazza qilishsa ham tan olisha olmaydi. Sababi bor. Va Javlonni eng qizig'i aqli joyida, xotirasi joyida va kastingda eshitgan gaplari esida. Shuning uchun hozirgi gaplar faqatgina shu sindirish. E'tibor berma. Bir. Ikkinchidan men gapirib olaman, xo'p. Sizga ham javobim bor, Jasminga ham javobim bor. Jasmin, sizda kala bunaqa yo'nalish ko'payib tiqilib yotibdizlar-ku. Agar hozir o'shani o'sha yo'nalishdagilarni sana bering desam, o'zlari biladigan va bugungi kundagi mashhurlarni sana beradilar. Nega mashhur? Chunki ular xalq orasiga kirgan, xalq ularni sevgan va shuning uchun ham xalqimiz mana shu yo'nalishni sevadi va ular shuning uchun bugun yulduz. Demak, Javlon Safoyev ham yulduz bo'lishga haqli. Ikkinchi masala, Lola. Har doim bitta yo'nalishdagi qo'shiq однотипный rok dedilar. Agar rok yo'nalishi bizda mashhur bo'lganda,
Bugun nima deydi? Javlon Sapayev yoki boshqasi yoki qolgani ham faqat rok etardi. Rokni yorib qo'yadigani, misol uchun Javlon aytayotgandek eta olmasligi mumkin. Lekin Javlonni bir harakat qilsa, baqirib, vohma bilan ashulaytsa rokka aylanib ketaveradi. Rok uchun boshqa narsa shart emas. Худди ўзингизга тош отилгандек хафа бўласиз. Надеюсь, Ибрагим сейчас получил свою сатисфакцию. Ибрагим, главное, что вы сегодня чувствовали себя уверенно. Если после этого вы чувствуете себя более комфортно в этом месте наставника, то, пожалуйста, я только рада. А Джавлона я люблю и желаю ему удачи на протяжении всего проекта самых наших кастингов. Я всегда поддерживала вас, и вы это знаете. Поэтому сегодня я еще раз хочу напомнить всем, что победители все, потому что побеждает сегодня талант, прекрасная музыка, и кто дошел до этого этапа, это уже большая победа. Поэтому давайте сегодня наслаждаться. Men xohlardim himoyachilarni ko'paytirasiz. 1-2 soat, 1 soatdan keyin nima bo'ladi, nima qo'yadi bilmayman. Ana aytadi-yu, "Necha qo'yver" dedi. Hozir xayrli soat chiqadi. Meni tayinlar. Nima deydi? Oraylarda o'zlarini erkin his qilayotgan Ravshan aka. Xohlagan gaplarni gapirsalar bo'ladi. Yo'q, Ravshan akaga umuman farqi yo'q. Yo'q, hozir men sizlarga isbotlayman. Meni komandam juda ham ko'p, sizlarnikidan kuchli komandam. X-Factor'ı FTV karşısında X-Factor şovusunu tomosha qilayotgan meni komandam bo'ladi. Qolaversa zalda o'tirganlar ham meni komandam bo'ladi. X-Factor! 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 Olga! Ibrohim aka, Lola, gap bormi? Komandam zo'rmi? Bo'ldi, boshqa gap qolmadi o'shanaka. Ibrohim Ahmedovning bir so'zlari bor-ku. Yordis, yorvardis chetida lekin. Bir savol qiziqtiryapti, repetitsiyani qachon qilish ulgurdingiz-u, mayli, yaxshi. Lekin qo'llab-quvvatlash zo'r bo'ldi. Bu Javlon Sapayev edi. Lola, aynan hozir sahnaga chiqadigan shogirdingizni casting jarayonlarini o'zidayoq nafaqat iqtidoriga, mahoratiga, chiroyli ijrosiga, balki insoniyligiga ham yuqori baho berib ulgurgansiz, shundaymi? Shunday, albatta. Harini Sol loyihada super universal artist ekanligini isbotladi. U ham jazz, ham rock, ham pop qo'shiqlarni kuylaydi. И Хайри Нисо – это такой артист, который растет не по дням, а по часам. И мы можем наблюдать ее невероятный рост в нашем проекте. Той, какая она пришла на этот проект, девочкой, которая была немного зажата, скована, но она знала, что в ней есть потенциал. И сегодня на сцену выходит настоящая звезда, которая с каждым эфиром удивляет и поражает всех все больше и больше. И эта девочка по-настоящему достойна победы. В нашем проекте. Мне кажется, Ибрагим, вы чуть немного перепутали шоу. Вам так не кажется? Шунага тару берон узым шону китуа манды габларизге. Да ладно, я же знаю, что вы фанат Хайри Нисо. Вас даже не нужно зомбировать. Баным че джойн алмаштырамыз об, яка алыш керей, туполан боб кетеді бұл, ямайан отырыпты. Шупқасыз суперфиналге давагер икі күчілі иштракчыны, устазлары. Ану етеді, пиаланы мақташыны қара дейді. Ондан көрес консервованки дапчы куй бер дейді. Узбек кинофильмларыны мырқып тамаша қылған Ибрахим Ахмедов. Хош, Лола. Не будем много говорить, пусть за нас сегодня скажет, споет Хайри Нисо. Мархамат, күтіп алын. Хайрлы
sağ ol. Tabrikliyim ben. Ya sursaz bu. Rahmat. Мой путь в X-факторе. Звучит как начало какого-то фильма. Так на самом деле это начало какого-то фильма. Сюжет в моей жизни. X-фактор в моей жизни сыграл очень большую роль и играет. Он просто поменял мое мышление, мой творческий характер. Он у меня закалился. У нее такой необычный внутренний мир. Мне всегда интересно, о чем же она думает. Она не прочитанная книга. Она такая какая-то вот очень загадочная для меня. Настоящая творческая личность. Не отошел этот адреналин. Перевоплощение. Адреналин и состояние Dancing Queen. Я настолько сейчас эмоционально счастлива. Я поняла, что эти проблемы оказываются настолько мелкие, что мне не нужно тратить на это свою энергию. Я могу просто пойти работать над собой. Оказывается, могу спеть абу, да и с такой прической, да и вот таких вот каблуках. Так что все хорошо. Ман ochig'ini aytaman, Xayrinisoda misol uchun zaif tomonini ko'rganim yo'q. Sababi Xayriniso har qanaqa aytadi, tarbiyalasa har qanaqa yo'lda ketaveradi. Biz shu kecha Xayrinisoni turli ko'rinishlarda ko'rdik va turli ko'rinishlarda ham qoyilata oldi. У нас очень важный эфир, когда будет определять двух финалистов, и уже нет права на ошибку. Ты же понимаешь? Да. И именно поэтому в этот раз я решила подарить тебе песню, которую ты на протяжении всего проекта хотела спеть. Эта песня очень технически тяжелая. Есть какие-то кое-какие моменты, опять-таки, это мои личные. Я же должна в себе поковыряться. Я вижу явного лидера и претендента на победу. Я за то, чтобы девочки двигались вперед к победе и доказывали всем, что даже в нашем патриархальном обществе девочка имеет право голоса, и причем такого мощного, красивого голоса. Очень волнуюсь, правда. Ну, послушай, мы на протяжении всего проекта не ошибались, и сейчас не ошибемся. Самое главное, чтобы ты сделала это от души, как всегда, так, как ты чувствуешь. Айронусо Акбарова. Oh.
Farinso Akbarova X Factor shousi finalida. Xayrinso. Nega aynansiz X Factor shousining super finaliga chiqishingiz kerakligini samimiy va boricha aytishingiz uchun sizga imkoniyat beraman. So'z sizga. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Juda ham hayajondaman, to'g'risini aytsam. Я сделала все, что возможно. Конечно, могла лучше. Но я безумно благодарна тем людям, которые изначально были со мной. Это моя семья, это мой педагог, это моя наставница и вся наша команда. И на самом деле я не решаю ничего, решают зрители. Я просто делаю. Demak, hakamlarimizning fikrini bilib olamiz hozir. Ibrohim, sizdan boshlaymiz. Xo'sh, men o'rnimdan turaman. На стол только не садитесь, пожалуйста. Yo'q, uni qaytara olmayman. O'xshamaydi menda unaqasi. Nimaga o'rnimdan turganimni hozir izohlab beraman. Ayriniso sizga va butun zalda yig'ilgan va ekran ortida tomosha qilayotganlar meni kimdir to'g'ri gapni gapiradi deb qabul qiladi, kimdir esa javoshirib yuboradi deydi. Ana endi men har doim to'g'ri gapni gapirishimni isbotlash maqsadida ba'zi birovlarga o'xshab 180 gradusga o'zgarmayman. Shuning uchun o'rnimdan turdim. Chunki o'shanda ham Xayrinisoni super deganman, hozir ham super deyman. Zo'r ijro, fantastik ijro. Va men hech qachon osmonni olib gapirmayman. Gapirgan gapimdan ortga qaytmayman. Tan olaman, bor gapni har doim gapiraman. Zo'r. Rahmat. Rahmat sizga. Jasmin, bildingizmi, kesatchilar ko'proq sizga tegishli bo'ldi. Bugun kesatchilar juda ham har doim o'zi har safar menga nisbatan Ibrohim aka toshlar otadilar. Bo'lay, tilak-ku, men rahmat. Sapayev, leyim. Xullas, nima demoqchiman? Xayrinso Akbarova haqiqiy X faktor ichida bor qizimiz. Men boshdan bu ijodkorimizga hurmatim baland bo'lgan va aynan hozirgi ijrolari juda ham professional chiqdi, juda ham chiroyli chiqdi va ishonamanki, O'zbekistonimizda yana bir yangi yulduz aynan X faktorda kashf etilyapti. Molodets. Omad tilayman. Я потом тебе на ушко скажу, что мне Жасмин сказала на самом деле, пока ты пела. Ага. Мои есть колды, и ты махаман алды да. Ибрахим Ахмед ты зор адаты бар, да? Я ну, кто адам есть, как я по учинцы гет кыз мима. А, каранге. Равшан, как есть мадиз мы? Мы дишь келегене? Майли, он думал, что Хайрин Сакбар ван. Мани командам халку билимли ишим йўқ, мани халқ мани гапир. Алло, Равшан ака, иши бор кишининг иши йўқ киши билан нима иши бор дейди-ю? Лекин мани халқ иши бор де сизлар билан. Ҳазирлашманглар-да халқ билан, публика билан, тўғрими? Гапирайми? Гапиринг. Очиқ ва ойдин айтаман, умуман X Factor шоуси shaxsan men endi necha yildan beri ko'p konkurslarni O'zbekistonda bo'layotgan shoularni kuzatib kelayotganda hozir 2023-yil FTV orqali bu X Factor shousi mana hayotimda shaxsan men o'zim hayotimda sahna ko'rinish ijrolar bunaqasi O'zbekistonda bo'lmagan. Birinchi marta men bunaqa sahna postanovka raqslari ijrolar qolaversa aylanib kelganda Xayrinso kelganimizda men hozir O'zbekistonda emas qaysi bir davlatda konsert shou ko'rganda o'zimni bir tasavvur qilyapman-da. Alo, super. 100% deyman. Ha, deyman. Rahmat sizga, Ravshan aka. O'zi bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz
balki bizni hamma ishtirokchilarimizni eslab qolishmasa-da, lekin X Factor shousini tomosha qilib, sizni hayotingiz qanday bo'lib o'tganini, bunga qadar qaysi yil nimalarga erishganingiz, nimalar bo'lganligini albatta aniq bilishdi. Sizni hayotingiz qanday, shu jumladan biz ham. Rahmat sizga kattakon. Ravshan Komilovning hayoti va ijodi bilan ham tanishdik. X Factor shousi orqali asosiysi. Nilufar, men hozir mana misol uchun Ravshan akam bilan qanaqadir bitta loyihaga chaqirishdi va mavzu Ravshan Komilov bo'lsa, savol-javob bo'lsa, menimcha men o'shada chempion bo'lib chiqib ketaman. Qachon qaysi ko'rik tanlovda qatnashib, qachon mag'lubiyatga uchrab, lekin ruhiyatlarini tushirmasdan keyingi ko'rik tanlovgacha tayyorlanib, o'sha yerda g'oliblikka qo'l kiritish uchun harakat qilib, keyinchalik ularga kimdir mana bu narsa to'g'ri kelmaydi, buni aytgan, bundan keyin mana buni aytishing kerak degandan keyingi holatigacha men yoddan bilaman-da hozir. Lekin X Factorga Soz Sharipov chaqirmagan edik, menimcha. Kattakon rahmat, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham baribir foyda bo'lyapti-da, Ravshan aka, men shuni nazarda tutdim. Bu Xayriniso Akbarova edi. Aziz tomoshabinlar, agarda loyihamiz haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki bo'lmasa ishtirokchilarimiz va ularning ustozlari tushgan eksklyuziv video yoki bo'lmasa sahna orti fotosuratlarini ko'rmoqchi bo'lsangiz, u holda bizning Instagramdagi rasmiy sahifamiz X Factor o'zga tashib yuring, obuna bo'ling va barchasini o'z ko'zingiz bilan tomosha qiling. Aynan obunachilarimiz 200 ming nafarga yetishiga ozgina qoldi. Shuning uchun biz bilan birgalikda bo'ling va eng qiziqarli ma'lumotlardan birinchilar qatorida bahramand bo'ling. Demak, Javlon Sapoyev yulduzli mehmonlarimizning qaysi biri bilan bugun qo'shiq kuylaydi? Shohruxxon, Xayriniso-chi va ularning qay birlari aynan super finalga chiqishadi? Bularni barchasini birozdan so'ng jonli efirda yana o'sha manzilda bilib olasiz. Emotsiyalaringiz loyiha bosh hamkori O'zbekiston Respublikasi Turizm qo'mitasi bilan yanada yorqinlashadi. Shunday ekan, bundan keyin nimalar bo'lishini biz bilan birgalikda kuzating. Mo'jizalar mavjudligini va ular aynan shu yerda yaralishini isbotlaydigan shou. Ha, millionlarning bo'lajak kumirlari, ularning qalblarga yo'lni aynan shu yerdan boshlashadi. Va biz bilan hattoki eng mas'uliyatli, eng qiyin damlar ham juda quvnoq va sermazmun o'tadi. X Factorga yanada yaqinroq bo'lishni istaysizmi? Premium to'lov servisi sizga bunday ajoyib imkoniyatni taqdim etadi. Ilova orqali chiptalarni xarid qiling va X Factor shousini aynan shu yerdan turib, voqealar markazidan biz bilan birgalikda kuzatib boring. Premium bu hayotiy yechimlar. Xo'sh, navbatdagi ishtirokchimizni e'lon qiladigan hakamimizga o'tishdan avval Ravshan aka, sizga murojaat qilmoqchi edim, chunki hozir reklama bo'layotgan paytda bir narsa yodimga tushdi. Esizda bo'lsa, avvalgi dasturlarimizda Ibrohim Ahmedovga zo'r bir boshqacha shlyapa tayyorlab qo'yganingiz aytgandingiz. Bizaga ham sovg'alar bormi degan ishonda. Bizga qarsak bormi, qarsa. Dilufar erkak kishi bitta gapiradi. Xo'sh. Bu yerda nafaqat Ibrohimga, bu yerda Jasminaga İbrahim'ge, İbrahim Can, merhamet. Lola. Rahmat, Ravshan aka, spasibo. Vau, какая красивая. Vaqt juda ham oz berilgan biz uchun. Nilufar xonga ham. Ha, menga ham bor ekan. Bu ajoyib. Hech qatta yo'q lekin bu. FTV'da teleekranni ko'rishdi-da, bu yerda radio, bu yerda televideniye. Manusi chet elga borganingizda qarsaylar bo'lsin, buni qarang. Vau! Bitta rasmga tushib olay esdalikka. Qoyil. Nilufarxon. Qisqa balonda aytaman, g'ilobni. Mani kenji brendovligini isbotlashdi, mana dishini ham tashab ketdi. Kenji farzandim o'ylanganda Nilufarxon to'yi olib berganlar. Shunda O'zbekiston xalq artisti Farruh Zakirov, Yulduz xonim Usmonova, ko'p san'atkorlar, Rashid Xalikov, bu yerda Munisa Rizayeva to'ylarini o'tkazgansiz, xabaringiz bor? Albatta. Shu
o'g'lim o'g'il farzand bo'ldi. 7-chi navaram 1.5 yoshga to'ldi. Sizlar keyingi safar kelganingizda menga pampers olib kelasizlar, pampers. Ha. 6-chi razmer, 6-chi razmer o'g'il bola. Endi har bitta gap bor. Ravshan aka gapingizni bo'ldim. 6-chi razmer ekan, bilib qo'ying. 6-chi razmer. Men hozir o'zim bilasizmi, kimdek his qildim? Endi Nilufar biladi-ku, men juda ham ko'p film ko'rganman-da. Hozir kelinlar qo'zg'olon esimga tushib ketdi. O'zimni Nigora deb his qildim-da. Avvaliga o'zi kiyim oldi deki, hammasini kiyintirdi deydi, qaray. Kuch nimadaligin bildinglar mana, hamma shlyapa kiydi bitti-bittalab. Chunki meni komandam ko'pdi, kattada meni komandam. Menga esa Ibrohim Ahmedov boshqa film esimga tushdi. Ana bor-u. Suv kerak emasmi, havo kerak emasmi, bir qarish til kerak emasmi dedi-yu. So'ravergandimizdan so'ravergandim. Mayli. Ketsi baraban, Nilufar. Ha, Lola, nazarimda bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz ham qaysi ko'rsatuvga ishora qilayotganingizni anglashdim. Men esa Jasmindan so'ramoqchiman, chunki bizda duetlar fursati yetib keldi va shubhasiz bugun X Factor shousi sahnasida juda ham yorqin va bir-biridan o'tadigan duetlarga guvoh bo'lamiz. Demak, o'z shogirdingizni e'lon qilsangiz. Hozir sahnada Shohruxxon Halimxonov va Bezupretchnaya Shahlo Ahmedova. Marhamat. Ovozi yoqimli, o'zi esa yorqin. Yulduz misol porlaydi. Это просто красота. Она, на мой взгляд, очень красивая певица, и при этом это все выглядит очень современно, эстетично. Я думаю, что с Шахрухоном у них будет очень красивый дуэт. Esa keng diapazoni va mehnatsevarligi bilan hakamlarni lol qoldirdi. Он готов землю грызть, он готов ночами не спать, не есть, но работать. Это такой трудоголик, он такой трудолюбивый, у него такая самоотдача, он готов сделать все для того, чтобы не просто идти дальше, а победить. To'g'risi birorta estrada yulduzi bilan duet qilish orzuim bo'lgan. Bu ham bitta pog'ona deb o'ylayman, ko'tarish, bitta pog'onaga ko'tarilish. Jasminni aqli juda ham joyida ekanligi va shou biznesda umuman estradada o'sha yo'llarni bilishi o'ziga xos bo'lgan 3 ta super inson yig'ilyapti deb bu yerda barvaqtda olib qarasak. Shuning uchun qanaqa qo'shiq tanlamasi bu ikkalovi bir-biriga tushadi. Millionlar qalbini zabt etgan xonanda va san'atga endi qadam qo'ygan unikal vokal imkoniyatlar sohibi. Hozir ijro etadigan qo'shiqlari butun tomoshabinlarimiz uchun surpriz bo'ladi. O'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Shahlo Ahmedova va Shohruxxon Halimxonov.
aldamasam edi kumayli voyorim o'zingni aldama meni ham qiynama majnun uyg'on meni mazali qani qani orzu armonlar qani xohlar yuragimni tildek qani las qani o'sha vadalar dil izhorlar hamda Shohruxxon Halimxonov duetini tingladik. Xo'sh, Shahlo, loyihamizga xush kelibsiz. Sizga murojaat qilmoqchi edim. Aynan ushbu ishtirokchimiz Shohruxxon Halimxonov shoudan keyin ijoddan to'xtab qolmasligi uchun nimalar qilish kerak? Ijoddan avvalambor assalomu alaykum barchaga. Barchalarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Organizatorlarni hamkasblarimni, ustoz san'atkorlarni, barchalarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Savolingizni bir marta yana qaytaring. Shohruxxon bilan men birgalashib hayajonlandim. Bo'tdi. Ijoddan to'xtab qolmasligi uchun bu yigit nimalar qilishlari kerak shoudan keyin? Ijoddan to'xtamaslik uchun o'z ustida ishlash kerak va eng asosiysi agar davom ettirish niyatingiz bo'lsa, o'zingizni yangi yo'nalishingizni o'ylab topishingiz kerak. Bu narsa eng muhim deb hisoblayman. Va Shohruxxonga bir qanaqadir motivatsiya beradigan tilaklaringiz bo'lsa, bu buning uchun juda ham muhim. Birga ishlab, hozir kecha dam boshladik. Juda ham talantli, juda ham iqtidorli bolaligini как сказать, на русском это как неординарный человек, неординарный. Узуге хос. Артист, да, узуге хос. Ва, узуна усуда ишли деген, харакетчан, конечно, узгина уяльчан, лекен манге комфортно болды, интересно болды. Узур русча арлаштырып кепеген учун. Katta rahmat, demak fikrlarni eshitdingiz. Bu Shahlo Ahmedova va Shohruxxon Halimxonov edi. Biz birozdan so'ng yana ko'rishamiz, chunki Shohruxxon ustozining fikriga ko'ra uni super finalga olib chiqadigan tarona bilan hali bizni xushnud aylaydi. Rahmat. Ibrohim, hozir shogirdingiz qo'shiq kuylaydigan san'atkorga hurmatingiz baland ekanligini bilaman. Juda ham. Va biz bugun qanday duetga guvoh bo'lamiz? Biz bugun o'sha Jasmin aytganlaridek, bunaqa yo'nalishdagilar ko'p deydilar-ku. O'sha yo'nalishdagilardan bittasi bilan duet kuylaymiz. Super ijodkor, xalqimizni juda ham sevimli ijrochisi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz va Javlon Sapayev va o'tgan safar biz Xorazm lazgisi bilan hammani xushnud etgan bo'lsak, bu safar Xorazm mavzusidan qochmagan holda Toshkentdan to Xorazmgacha 1100 kilometrda suzamiz. Omadi chopib, X-Factor'ning tanlanganlari safidan o'rin oldi.
Джавлон, конечно, удивительный. Он очень харизматичный. Он талантливый, у него прекрасный голос. Uning har bir qo'shig'i hitga aylanadi. Armaxon erkalab oyim desam. Alisher Fayz endi o'z yo'nalishida maestro deymiz, tan olmasa ilojimiz yo'q. Uning qo'shiqlari bugun kunda har bitta xonadonda jarang sochib chiqqan va jarang sochyapti deb bemalol aytishimiz mumkin. Он ученик Азанбека Назарбекова, и мне кажется, он достойно продолжает его дело. Kalamiz aytadigan duet qo'shig'imiz juda mos kelgan menga. Как раз hozirgi vaziyatga juda to'g'ri keladi. Toshkent, Xorazm, Toshkent, Xorazm, Toshkent, Xorazm. Juda to'g'ri keladi. Men bitta taklif bermoqchiman. Qara, birinchi kuplet i naqorat bizaniki-ku. Ha. O'shanchi men o'ylayotganim, sen o'sha o'zingni kupleting Xorazm shevasi aytsang-chi. Kollaboratsiya zo'r chiqadi. Sen Xorazmcha olib borsa, ibyodan Alisher chisto o'zbekchada chiqib kelsa, zal baqiradi. Alisher Fayz bilan Javlon Sapayev duetlari xalqqa kirib boradigan qo'shiq bo'ladi. Xarizma va samimiyatning fantastik uyg'unligi. Alisher Fayz va Javlon Sapayev. Makkam bo'lib Toshkentdan Xorazmcha 1100 kilometr. 1100 kilometr. Kabutarim xotinni ey tiz bor bayora yetir. Toshkentdan Xorazmcha 1100 kilometr. 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni tiz bor bayora yetir. Zor astım Toshkentdan Xorazmcha 1100 kilometr 1100 kilometr Kabutarim maktubimni tez bor bayora yetir Toshkentdan Xorazmcha 1100 kilometr 1100 kilometr Maktubimni tez bor bay meni yorma yetir deb to'rt kunga deb ketgan edi aslida mazasi yo'q osh tuzumning tunlar qochar uyqulari Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr 1100 kilometr maktubimni olgan bo'lsang rahming kelsin uyda o'tir uyda o'tir Toshkentdan Xorazmgacha ey yo'q ey Xorazmdan Toshkentgacha 1100 kilometr 1100 kilometr mehmonlarga eshik ochiq san tinchgina uyda o'tir hijroniga dosh bermadim qo'y jongiram uyda o'tir uyga desang ruxsat yo'q
qo'y jahlim chiqar uyda o'tir sog'inganman uyda o'ting O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz hamda Javlon Sapayev X Factor shousi sahnasida. Javlon, X Factor shousiga qadar Toshkentga kelib turarmidingiz ko'p? Ha. Ko'p kelardingiz-a, demak 1100 kilometrligini bilardingiz-a. Ha, yaxshi. Alisher, assalomu alaykum. Loyihamizga xush kelibsiz, sizni xush ko'rdik. Xushmadlingiz, xursandman. Assalomu alaykum azizlar. Bayram muborak bo'lsin hammaga. O'zbekistondagi X Factor haqidagi taassurotlaringiz qanday? Bunaqa zo'r so'zni hali yodlamaganman, lekin insonning orzusi, bir umrlik orzusi amalga oshishi uchun sababchi bo'lish bu juda katta narsa. Va bizni Javlon Sapayev ishtirokchimiz haqida fikringiz qanday? Juda katta mas'uliyat. Chunki Xorazm san'at maktabi nafaqat taniqli, nafaqat sevimli, balki butun san'atkorlar bilaman. Nima deydi, butun dunyoga tanilgan. Shundoq ekan, hamma ishtirokchilar, hamma vatandoshlarimizni oldida chiqishlaringizda doimo katta-katta omad tilaymiz. Ustozlar izini davomchilardan bo'ling. Rahmat. Javlon, hayajonli bo'ldimi Alisher Fayz bilan qo'shiq kuylash? Bo'ldi. Alisher Fayz, Javlon Sapayev, sizlarga katta rahmat. Lola, aynan ijtimoiy tarmoqlarda yozilgan sharhlarga ko'ra sizni xalqimiz eng jonkuyar murabbiy sifatida e'tirof etishmoqda. Buni men ham bilaman, chunki loyihadagi g'alaba siz uchun juda ham muhim va aynan shogirdingiz, yaqinlaringiz uchun shu darajada qayg'uryapsiz va ayni damda sahnamizga chiqadigan shogirdingizni, qizingizni e'lon qilsangiz bo'ladi. Да, вы знаете, я всегда с такой гордостью представляю Хайринисо как не просто свою подопечную, а как свою дочь, потому что она действительно невероятная. И сейчас я хочу представить дуэт с одной из самых ярких, прекрасных женщин нашей страны. Она легенда. И это огромное счастье для Хайринисо иметь такую возможность прикоснуться к ее творчеству, спеть с ней вместе на одной сцене. И спасибо огромное проекту X-Factor за эту возможность. Узбек шоу-бизнесының эң ярқын юлдызларыдан бірі Озода Нурсаидова. Ва Озода Нурсаидоваға katta rahmat etmoqchiman. Ularning maslahatlari Xayriniso uchun katta maktab bo'ldi. Marhamat, kutib olinglar. Ozoda Nursaidova va Xayriniso. Turli vokal yo'nalishlarida yorqin porlay olgan Serjilo Olmos. Финал. Вы знаете, дойти до этого финала много, вообще многого стоит. Правда, потому что я помню, какая я пришла в первый кастинг. Такая, возможно, где-то маленькая. Господи, я говорю, будто мне сейчас 40 лет, а мне тогда было 5 лет. Хайринисо, она такая ответственная, она перфекционист, и она должна, если она что-то делает, она должна делать это идеально. И я уже предполагаю, что это будут очень сильные переживания. Дуэт со звездой – это очень серьезная работа на самом деле.
потому что, опять-таки, я буду чувствовать вдвойне просто эту ответственность, потому что я пою песню «Звезды». Muxlislar talabidan joy olgan xalqga yaqin xonanda, bastakor va prodyuser. Bu insonga ham hurmatim juda ham cheksiz. Birinchi navbatda inson sifatida juda ham ko'ngli toza. Juda ham bir kim bo'lishdan qat'i nazar gaplashayotgan insonini har doim hurmat qiladi. Bitta emas, bir nechta hitlar yaratdi. Bunaqa natijaga erishish oson emas. Она просто талантлива и фраза «талантлив человек, талантлив во всем» про нее. Поистине народный артист. Для меня это олицетворение сильной женщины, талантливой и такой, знаете, несломленной. Вот. Я думаю, что для наших участников это большая честь, большая радость. Я думаю, на сцене мы сможем спеть. Створить, например. И что-то это будет такое вау. Всего один шаг до победы. Озода Нурсаидова ва Хайрнсо Акбарова. Sorayotgan azim chinor yaprog'idir Mavzilardan sado bergan to'lqin-to'lqin tutrog'idir Tinglang hikmat so'ylayotgan azim chinor yaprog'idir Mavzilardan sado bergan to'lqin-to'lqin tutrog'idir Bu temir bek tayonadir Temur malikning oxidir Marisnin sorog'idir, hamshiroqning nigohidir, belni bog'lar chog'idir bu, o'zni chog'lar chog'idir. Ham toy bo'lar, maysalar bug'doy bo'lar, bug'doylaring shirmoy bo'lar. 15 degancha oy to'lar, toychoqlaring ham toy bo'lar, maysalar bug'doy bo'lar, bug'doylaring shirmoy bo'lar. Jilg'a uyg'onsa agar 15 degancha soy bo'lar, belni bog'larida bobolar. Hoki tuprog'idir, belni bog'lar chog'idir bu, o'zni chog'lar chog'idir. Davralarning to'ri senga, muxtasir sen haqlisan. Allohimning suyugisan, avliyolar ahlisan. Baxtli bo'lsa bir bo'lib, baxtli bo'lib haqlisan. Ulug' zot Har uyda bog'ring bor, O'zbek degan
Ozoda xonim Nursaidova hamda Xayriniso Akbarova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kelinglar menga yaqinroq. Ozoda biz sizni X Factor shousida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz, shodmiz. Rahmat. Sizni sog'ingandik. Rahmat. Va albatta taassurotlaringiz haqida so'ramasdan ilojim yo'q. Men bir narsani aytishga majburman. Bu eng qiyin qo'shiqlarimdan bittasi. Juda qiyin ashuli. Lola shunaqa qiyin ashulani tanlabsizlar. Albatta, bu konkurs ishtirokchini shunaqa mahorati sinaladi, to'g'ri. Lekin tasanno juda qiyin ashuli, lekin zo'r qilib aytdingiz. Rahmat katta. Bravo, bravo, bravo. Не без вашей помощи. Когда вы пришли к нам, я знала, что это очень тяжелая песня. И Хайриша очень переживала и волновалась. Для нее это была такая ответственность. Но когда пришли вы сделали все для того, чтобы Хайринисо раскрылась в этой песне. И это ваша заслуга. В том числе, спасибо вам. Сизге котта рахмат. Рахмат! Ozod opa, endi bu ishtirokchimizga qandaydir tavsiyalaringiz, maslahatlaringiz bo'lsa. Singlim juda hali yoshli. Endi hali kollejda o'qiyotgan ekan, kecha so'radim. Qayerda o'qiysan singlim? Bilsam, kollej dedi. Men bir narsasiga hayron qoldim. Milliy traditsionniy, milliy yo'nalishimizni olib shu yo'lda ishlayapti. Milliy yo'nalishni o'zlashtirish niyati va shunaqa bir gibrid narsa sezdim. Vokal bilan bizani o'zbek melizmatikalarimizni shu uyg'unlashtiryapti. Bu juda katta mehnat va tashabbus zo'r. Xayriniso, qanday bo'ldi? Shunday san'atkor bilan qo'shiq kuylash. Для меня большая честь. Kattakon rahmat sizga. Uzr. Hayajon bo'ldi menda. Kechirasiz. Lekin zo'r aytdingiz. Gap yo'q. Mana qarsanglar. Katta rahmat. Xayriniso Akbarova hamda Ozoda Nursaidova. Rahmat kattakon. Eslatib o'taman, bu X Factorning katta finali va roppa-rosa bir haftadan so'ng kelasi yakshanba. Aynan siz g'olib deb topgan inson kimligini biz ma'lum qilamiz. Katta g'alabaga eltuvchi har bir qadam ortida kimningdir g'amxo'rligi yotadi. Favoritlaringizni dasturimiz bosh hamkori Ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi bilan birgalikda asrab avaylang. Azizlar, oldinda sizlarni finalistlar va ularning ustozlari X Factorda g'alaba keltira oladi deb o'ylagan qo'shiqlarni ijro etishlari kutmoqda va bu taronalarni tinglash uchun biz bir necha daqiqalardan so'ng yana efirga qaytamiz. Sizga qiziqmi? Shaxsan men uchun bu juda ham qiziqdir. Va agarda shoumiz haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, ishtirokchilarimiz va ularning ustozlari tushgan eksklyuziv video yoki bo'lmasa sahna orti fotosuratlarini tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, u holda bizning Instagramdagi rasmiy sahifamiz X Factor o'zga tashib yuring, obuna bo'ling va u yerda barchasini birinchilar qatorida tomosha qiling. Har kuni u yerda yangidan yangi ma'lumotlar joylashtirib boriladi. Tendensiyalarni o'zgartirgan holda yangi trendlarni boshlab beruvchilar aynan shu yerdan chiqadi. O'zingiz uchun qadrli bo'lgan insonga bayram onlarini taqdim eting. Hamkorimiz Payme to'lov servisi ilovasida eksklyuziv chiptalarni xarid qiling va biz siz bilan mana shu zalda X Factor shousining jonli efirda ko'rishamiz. Payme hayot yechimlar. Bugun katta final va bu sahnada natijalarni hal qiluvchi qo'shiqlar jarang sochadigan fursat yetib keldim. Va ayni damda yigitlar jamoasidagi so'nggi qolgan ishtirokchimiz jangga kirishadi. Jasmin, nima uchun aynan Shohruxxonga ushbu qo'shiq g'alaba keltiradi deb o'ylaysiz?
To'g'risini aytsam, X-Factor men uchun ham bir katta ochilish bo'ldi. Chunki hayotimda birinchi marotaba bunaqa katta proyektda jury bo'lib o'tirishim. Hali juda ham yoshman. Juda ham hayajondaman va meni ishtirokchimam juda ham yosh va to'g'risini aytsam, Ibrohim akadan kelayotgan o'qlar shunaqa yuragimni og'ritdi. Hozir to'g'risi yig'lavordim. Lekin nima demoqchiman Ibrohim aka, hozir bir sekund. To'g'risi meni ota-onam hech qachon erkak kishi bilan teng bo'lma deb aytishgan. Shuning uchun men hozir bor kuchimni oxirgi ishtirokchimni chiqishini ko'raman va bundan keyin men X faktorda davom eta olmayman. Chunki menga juda ham og'ir bunaqa gaplarni eshitish, har doim chunki hech qachon bunaqa gaplar eshitmaganman. Va hozir Shohruxxon biz qo'limizdan kelganini qildik. Balkim yaxshi bo'lar hamas, balkim yaxshi emas, lekin juda ham vijdonim ham, yuragim ham og'riyapti. Qiynalib ketyapman. Jasmin, men sizga Ibrohim Ahmedovni yillar davomida taniydigan inson sifatida bir nimani aytmoqchiman. Ibrohim Ahmedovni yaxshi gapini ham, yomon gapini ham hech qachon jiddiy qabul qilmang. Bo'ldi. Eng to'g'risi shu. Chunki men o'zim hech kim jiddiy qabul qilmaydi-da, men o'ylamadim bunaqa jiddiy qabul qilasiz. Ibrohim Ahmedovni kayfiyatlari va fikrlari juda ham tez o'zgaradi, to'g'rimi? Men endi bunchalik men boya fikrimni bildirdim, xolos. Endi bu qanchalik nima bo'ldi bilmadim-u, mayli, lekin gapirgan gapim uchun uzr so'rayman mana hamma oldida. Bu endi bir nima deydi, shou bo'lganligi uchun bir vaziyatni ushlab turishga qaror qildim va shu ishni bajardim. O'zi bilasiz, sizni qanaqa yaxshi ko'rishimni, qanaqa hurmat qilishimni, sizga bo'lgan hurmatim cheksizligi. Buni oddiy qilib, hozirgi Shohruxxon chiqishidan oldingi intervyuimni ham televizorda ko'rdingiz. Men unaqa 200lamachilik qila olmayman, men unaqa odatim yo'q. To'g'ri aytmoqchisiz, men ham sizni hurmat qilaman, hammalarni, sizni Lola opani, Ravshan akani, lekin aynan mana shu proyektda biz ishtirokchilar uchun bellashyapmiz, kurashyapmiz, lekin to'g'risi mana shunaqa yuragim og'rib ketyapti, hatto mana shu ishtirokchilar tufayli ham bilmadim, siz bilan, bular bilan yaxshi yomon bo'lish umuman xohlamayman, shuning uchun kuchim boricha mana oxirgi. Mayli, Jasmin, men sizga bir narsani eslatmoqchiman, sahna ortida sizni shogirdingiz turibdi va ular hozir sahnaga so'nggi qo'shiqni ijro etish uchun chiqadilar. Va sizni kuchingiz ularga albatta ta'sir qiladi va ularni qo'llab-quvvatlaydi. Конечно, и позвольте добавить, что вот сейчас мы убедились в том, что истинная сила женщины в её слабости. Как она положила красиво Ибрагима на лопатки сейчас своей слабостью. Жасмин, я хочу сказать вам одну вещь. Я вчера всю ночь сидела в Ютубе, и вы знаете, что я смотрела? Я смотрела другую передачу, не будем ее рекламировать, как она называлась, но вы принимали в ней участие, и вы в ней победили. Это был кавер-ап. И я просто не могла оторваться от ваших выступлений. И я хочу сказать, я это сказала уже до эфира, что Жасмин заслуженно занимает свое место среди наставников. Она невероятно талантливая. Помимо всего прочего, она еще очень светлый, добрый человек. Поэтому, Жасмин, я желаю вам удачи. Не плачьте, потечет макияж. Demak, мы продолжаем. Shogirdingizni e'lon qilamiz. Shohruxxon Halimxonov, marhamat. Mana men, Xudo xohlasa, finalga ham yetib keldim. Juda-juda qiyin bo'ldi, oson bo'lmadi. Bundan keyin menimcha bundan ham qiyin bo'ladi. Yutish kerak sababi. Endi meni bilmadim-u, o'zimni fikrim bo'yicha men yutishim kerak. 16 yosh bo'lishiga qaramasdan shunchalik marralarga erishyapti va uni kosmetikki ovozi boshqa ikkita ishtirokchida yo'q. Ustunligim faqat ovozimda deya olmayman. Agar ovozingiz bo'lgan bilan mehnat qilmasangiz hammasi bir tek. Misol uchun shu X faktorda yutdim deylik, bundan keyin men harakat qilmay, kim chiqadi mendan? Ему нужно действительно еще многому научиться. Возможно, если пройдет год, два или три, и когда у него уже произойдет полное становление его голоса, тогда, может быть, уже мы сможем увидеть то, на что он действительно способен. Yangi Shohruxxon hali to'liq ochilmadi. Sala ochilishga yana ancha bor.
Endi xarakter tomonlama uje pochti ochilib bo'lyapman. Boshqa tomonlama hali tasavvur qilmaydigan darajada ochilaman. 16 yoshli bolani birinchi katta loyihani finalga yetib borish uchun biz qarsak chalishimiz kerak bu bolaga, chunki undan ancha vokal kuchlilar chiqib ketdi. Demak, xalqqa yoqyapti, uni qo'llab-quvvatlashyapti. U bugun mana shu kuchli uchtalikda bor. Menga yaqin bo'lgan bir ikkita insonlar bor. O'zim uchun va ular uchun men o'sha g'olibman. Butun O'zbekistonda kerak bo'lsa, chet ellar ham meni ko'rgan, qo'shni davlatlar hammasi, hammani og'zidaman hozir. Bu katta baxt deb o'ylayman. Men uchun birinchi g'oliblik shu. Shohruxxon Halimxonov. Shohruxxon, super finalga chiqish uchun bugun bor imkoniyatingizni ishga soldingiz. Keling endi hozir hakamlarimizni fikrlarini eshitsak, aynan super finalga chiqishingiz uchun bugun siz ko'rsatganlaringiz yetarli bo'ldimi? Demak, Lola, sizdan boshlasak. Я, честно говоря, до сих пор не могу прийти в себя. Немножко я растеряна. Shohruxxon, у вас... Простите, я немножко потеряла мысль. Можно я предоставлю слово Равшан Аке? Майя, Равшан Аке. Сыз гапырып турыңыз.
Xo'p. Faqat hozirgi ijroga, duetga hamiyatga ega emas, to'g'rimi? Gulfar. Ha, faqatgina hozirgi holat ijroga. Men boshida aytdim, juda murakkab bo'ladi bu tanlov. Chunki boyigida Ibrohim ham aytdi, Lola ham aytdiki, qaysidir san'atkor milliy yo'nalishda, kimdir bu yo'nalishda. Hammasini o'zini yo'nalishi, usta omonligi, zo'r tomonlari ko'p. Shohruxxon har galgida Lola ham aytgan, Ibrohim ham aytgan, bu gapga men ham qo'shilaman. Manera yo'nalishi bitta, o'sha svistok. Tepadi o'sha fishkani ushlagansiz, lekin daromaddan ishlatyapsiz, yaxshi yomon emas. Men ko'p gapirmayman. Yoshlari 16 yoshda bunaqa mahorat bilan ijro etish har kimga ham emas. Juda ham yosh. Lekin men ko'p gapirmayman. Holatini hammamiz bilamiz. Shohruxxon ukamizga endi ballar asosida men 95 ball qo'ydim. Rahmat. Ibrohim. Xo'sh. Birinchi o'rinda menga harakatlar yoqdi. Men Loladan so'radim, bular qanaqa uchyapti? Bu ana bu Michael Jacksonni eng zo'r fishkasi deb shunaqalardan turadi. O'shanga qoyil qoldim. Haligacha hali so'rab olaman, qanaqa qilib bunaqa harakatlanish mumkin. Ijroga keladigan bo'lsak, Ravshan aka fikrlarga qo'shilaman. O'sha asosiy fishkani ishlatish, joyida ishlatish har doim plusga ishlagan. Hozir ham plusga ishladi. Lekin men final uchun bo'ladigan ijro masalasida umuman boshqa narsa kutgan edim. Umuman bir kattaroq narsa kutgan edim. Bundan o'sha SOS ancha kuchliroq chiqqandi. Bu meni shaxsiy fikrim. Rahmat, Lola. Shohruxxon. Я искренне считаю, что у вас всё ещё впереди. И у вас есть будущее. Главное, чтобы вы не переставали над собой работать. Сегодня ваше выступление впечатлило меня меньше, в меньшей степени, чем номер, который поставили для вас наши режиссеры. Я думаю, что вы способны на большее. Вам нужно работать над собой, развиваться и, как сказала Шахло Ахмедова, найти свой путь и идти по нему достойно, честно и делать все с душой. Спасибо. Жасмин, ана энди сөз сизге. Авваламбор катта рахмат, Шохрухон, шунака куч билан сахнада туриб ижро этганингиз учун. Манимча, сиз уже Ўзбекистонда ўзингизни йўлингизни қўйиб олдингиз деб ўйлайман. Ўзингизни фишкаларингиз бор, ўзингизни йўлингиз бор. Манимча, уже сиз бу нарсани қўйиб олдингиз ва bilmadim, balkim bu oxirgi chiqishimiz, balkim oxirgisi emasdir, lekin biz qo'limizdan kelgancha qildik. Balkim bundan ham zo'r qilishimiz mumkin edi, lekin shunaqa bo'lishi bitilgan ekan, shu boisdan siz uje O'zbekistonimizda yangi yosh ijrochi bo'lib, yangi bir nafas bo'lib kirib keldingiz, chunki aynan sizdagi 4 oktavali tepalarni oladigan yoshlarimiz bizda kam va aynan sizdagi yoshlar bizga, O'zbekistonimizga juda ham kerak. Katta rahmat. Biz eng kuchlilarimiz. Rahmat. Demak, bu katta finalning ishtirokchisi Shohruxxon Halimxonov edi. Sizlarga rahmat. Ibrohim, mana endi dona surish vaqti sizdan va hozir sizni shogirdingizni yulduzli onlarga guvoh bo'lishimiz mumkin va eshitishimcha birgalikda ancha uzoqni ko'zlaydigan rejalar tuzibsiz. Endi bir xil payt aytaydi-ku, dushanbani gapi seshanbiga to'g'ri kelmaydi deb. Lekin yaxshi niyat yarim davlat. Biz juda ham yaxshi rejalar tuzganmiz, nasib etsin. Va umid qilamanki,
barchasiga oydinlik albatta tomoshabinlar tomonidan kiritiladi. Va biz hozir Javlon Sapayev bilan yana bir ajoyib chiqishimizni taqdim etamiz. Qo'shiqning nomini aytish niyatim yo'q. Boshlangandan keyin menimcha bilib olishadi. Lekin eng zo'r agar e'tibor bergan bo'lsangiz, biz sekin sokin taronadan boshladik. Ana undan keyin o'rta miyonidagi tarona, ana endi esa to'yi eng avji bo'ladi-ku. Haligi musiqani eshitmasa ham o'ynayveradi odamlar. Farqi yo'q nima chalsa. Xuddi shunaqa notadamiz va Javlon Sapayev umid qilamanki, super finalga yo'l olish uchun mana shu qo'shig'i bilan hammani xushnud etadi. Chivarta bunaqa loyihada qatnashishim X-Factor'ni birinchi O'zbekistonda bo'lib turayotgan o'sha birinchi sonida, o'sha birinchi sezonida deyman. U ham bir tarixdek, xudo xolasi. O'shaning uchun men harakat qilaman, o'shaga bor kuchimni beraman. Chempion birinchi o'rinni olish uchun hayoti, umuman ijodi faqat to'ylar bilan o'ralashib qolgan. Endi balkim X faktordan keyin katta-katta sahnalarda o'zini ko'rsatishi mumkin deb o'ylayman. Aisha. O'zim mustulli joyim deb ayta olmayman. O'zimga xos jihatlarim. Xohlagan joyga meni olib borishsin. 3 soat, 4 soat va to'xtamasdan challi jiroqi beram 100%. Konsertlarim bo'lgan Xorazmda prayomiy jonli efir konsertlarim bo'lgan mana Xorazmda 4 soat to'xtamasdan shullayotgan. Mani fikrim ke 100% bo'lsa ham 60% tomoshabin bilan qo'shilsa kerak, ya'ni Javlon Sapayev aynan X Factor shousida g'oliblikka haqli ekanligi. Xayr nisoni bu bilan haqli demoqchi, haqli emas demoqchi emasman yoki Shohruxxonni. Lekin agar mani fikrimni so'raydigan bo'lsangiz, men aytishim mumkin Javlon Sapayev. Butun O'zbekistonda menga muxlislik qilgan odamlardan o'sha kuni ota-onangga rahmat degan yaxshi so'z eshittirishni xohlayman. Shu narsani juda xohlayman. Ему так все легко дается, потому что это просто от Бога талант. К сожалению, талантливые люди не всегда ценят то, что имеют, а воспринимают это как должное. Я не знаю, что я не знаю, но я знаю, что я не знаю, что я не знаю. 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 Vada beraman. Qaysidir mamlakat boraman O'zbekistonning nomidan ko'rsataman xudo xolasi o'zim. Va ishonaman o'zim. Javlon Sapayev.
Шахрыдан тотсам тотай жоқлык сахрыдан отсам мутай гурбат шахрыдан тотсам тотай жоқлык сахрыдан бу сат тунда бар намысым ақы илах масра ачолма чырдан бу сат тунда бар намысым ақы илах масра ачолма чырдан ачолма чырдан фала хайран фала чиполы кене депшай мандыр шайтан жадан спирал исан илах масра ачолма чырдан шай Сапаев еді. Қыш фасылың декабрь айда бізні Багам оралларыға тәкліп еткен. Күтілмеген дәрежеде ярқын шықшы болды. Зор болды. Харқалды бұ қошқыны бұндай талқынды мен ештімеген едім. Әнді ікі дафар хакамымызге яққаны ана қазір башқалардан сұраймыз кен, оларға хам қайтамыз. Жасмин. Ибрахым әкен, нема дейм, ақтеймі? Яки ямал дейм? Endi nima deyman? Hozir yomonlasam, menga qarata yana qayta tosh otiladi. Xohlaganingizni gapiring, Jasmin. Да тут и не зачем. Yomonlash. O'rin yo'q. Не за что ругать просто, не за что. Такой парень, такой номер. Наконец-то мы увидели вас настоящего. Наконец-то мы увидели этот огонь внутри вас. Все-таки хорезмская кровь о себе дает знать. Наконец-то вы станцевали этот свой эксклюзивный, запатентовать надо движение. Ха, обязательно, сізні, срочно. Сторис Ларис Докурген, эдик Бураксна, Лола. Я, можно сказать, раскрыла вас, Джавлон. Джавлон. Джудаям Зорич Робольде. Торма. Хоразм Часки Ханакайтарда, дым яхта дармады? Дым яхта. Ага, а на манам анчу мичу беларкемма. Равшенеке, сіз нама дейсіз? Хоп. Джавлон... X-Factor shousini boshidan o'zini ko'rsatib kelyapti. Ishtirokchilarning ichida men shaxsiy o'zimni fikrimni aytaman. Sahnada tutishi, ijrosi, mahorati boshqa ishtirokchilarga nisbatan aktiv. San'at xalqniki. Mayli to'yga borgandir, konsertga borgandir, san'atkorni qancha xalq ichida ko'p xizmat qilib, muloqotda bo'lsa, shuncha o'piti oshib boradi. San'at xalqnikida bu. Chunki men hozirgi aranjirovka, ijrolarga, soundlarga gap yo'q. O'z ko'nglim, bilasizlar, ko'nglim yosh. Barcha yosh. Har xil qizlar bilan duetlayib yuraman, ko'ngil yosh. Javlonni ham dardi bor, yuragi bor, har tomonlama. Men nimadir ko'p gapirmayman, ta'riflashni hamma yaxshi biladi. Men o'zim shaxsan men 100 dollar, 100% dollar yozib boraman.
Ben ne diyeyim? Bugün anca sahiyesiz Roşan Eke. Ha, diyeyim ben 100% koydum, 100. Rahmat. 100, publika. Rahmat. X Factor. X Factor. X Factor. Alga. Mana, shogirdlar siz ham e'tiborni jalb qilsa bo'ladi, ko'rdinglarmi o'rtoqlar? Ibrohimjon. Bo'ldi, Ravshan akamni yuzlaridan keyin undan tepaga sakirib bo'lmaydi. Eng balandini oldik, shuni o'zi yetadi. Javlon Sapoyevga qarsaklaringiz. Lola, sahna ortada bir narsa qulog'imga chalindi. Aynan hozir sizni shogirdingiz o'zi uchun juda ham muhim bo'lgan qo'shiqni ijro etar ekan va mavsumning mana shunday finalga tayyorgarlik ko'rayotganda, qo'shiq tanlayotganda nimalarga ahamiyat berdingiz? Hozir biz biroz og'ir, murakkab qo'shiq kuylaymiz. Umid qilamanki, hamma o'ziga xos ma'no topa oladi. Эта песня, она наполнена очень глубоким смыслом, и я очень надеюсь, что каждый найдет в ней свой смысл, проникнется и задумается. Хайренисо с самого начала нашего проекта очень хотела исполнить эту песню. Эта песня для нее занимает особое место в ее сердце. И признаюсь вам честно, я не давала ей этой возможности на протяжении нашего проекта. Видимо, потому что мы оставили этот номер на финал, потому что он очень сильный и глубокий. Айронисо, спасибо тебе за эту песню и спасибо, что ты у меня есть. Удачи тебе! X-Factor приближается к своей кульминации, борьба становится все жестче, беспощаднее. Я могу сказать, что я очень счастлива, что у меня есть такая прекрасная, красивая, талантливая девочка, которая сверкает и является, как мне кажется, главным украшением нашего проекта. Хайренисо каждый раз отдает свою душу, когда выходит на сцену. Просто вот так. Моя сила в правде. Это не шоу точь в точь. Это не шоу, даже голос. Это X-фактор. Во мне есть X-фактор. Почему я должна победить? Потому что меня любят люди, а я люблю их. Джудеем кальби тоза, джудеем спокойный, узуни басоген, кызымыз. Улеблом чалю спотты бумаген малекин. Харни са корништен, джудеем ауғар басык, яхши тарбиялин бізге ұқшиды. Моя цель – проживать песни. А потом, да, показывать голосовые данные, какие-то способности. Но зрители же все-таки это чувствуют. Бывают же артисты, которые не поют. Но вы сидите и вы чувствуете его. Я буду петь, но чтобы я донесла, чтобы меня чувствовали. Мүмкін Жавлон Сапаев ва Хайрнисо Шохрухонам худди шунага ғолиб бўлишга ҳақли. Лекин мен асосий ўзимнинг фикрим бўлса, кўпроқ шу Жавлон билан Хайрнисони кўрибман. Чунки Хайрнисо билан Жавлонни ижроси, биринчи навбатда, икинчидан саҳнада ўзини тутиши, яъни ҳар битта қўшиққа киришиб кетган ҳолда айнан шу қўшиқ ичидан келиб чиқиб характер ярата олиши, бу жуда ҳам катта рол ўйнайди-да. Я была настроена на победу, но сейчас я не то что настроена, я хочу победить. Я просто буду стараться вкладываться не на 100%, а на 200%, если победа на X-факторе. Я хочу дать пару концертов благотворительных в детских домах, интернатах. Это мои первые планы. Я очень надеюсь, что мне получится достойно вступить в узбекское творчество, достойно творить, достойно заслужить любовь народа. Я просто знаю, что я сделаю что-то новое. Сейчас, на данный момент, я поняла, что я на правильном пути.
Айрынысо Акбарова. Барова, X-Factor, шоусы сахнасыда. Жүдем, тасырчан ижра болды. Шахсан мен сізді күзатып, сахна ортыда, отыргенімді, тоғрысы. Сіз білен біргелікті қай жоллендім. Келін, хакемлерімізден сурайлик, улар нымаларыны хысетішді. Равшан әке, хысап китап түкеді мі? Haqiqatdan tan berishga hamma zamonimcha. Professional ko'zi bilan men kuzatdim. Qo'shuvni ijrosida bug'om ham bor, chetver tonam bor, dizam bor, avji ham bor, holat ham, xarakter ham bor. Men haqiqatdan Ibrohim boygida efirda ketdi. İki ağız gəpirgərləri mən qoşuləmən. Kupra təsavvur qoğamən. Cavlan bilən xayrınısa haqiqətdən profesional qodda səhnəgə xas xanəndələr. İndi qoğanını müxlislərimizə ekran qarşıdıqilə baxa berişədi. Mən şəxsi fikrim etəmən. Xayrınısa gə deyəmən.
100 bal koydum. Plus 100 plus. Yetedi mi Lola? Omad tilayman zo'r. Rahmat. Jasmin, nima deysiz? Proyekt davomida eng toza kuylaydigan qizimiz Xayrniso. To'g'risi biror marta falsh eshitmaganman. Har doim toza kuylaydilar, notalar joyida. O'sha yevropeskiy nola ham bor, o'zbekcha kolorit ham bor. Haqiqiy X faktor qizimiz Xayrniso. Bu proyektimizni kuli va Xayrnisoda katta yurakni ko'rdim men. Juda ham katta yuraklar bor. Davom eting siz, O'zbekistonimizni bo'lajak yulduzisiz. Mana shu katta yurakdan chiqqan nolalar Ibrohimjon sizni muz yuragingizni biroz bo'lsa-da eritdimi? Ne ma'nomi yuragim muz bo'ladi? Qor balikasi bor mana bilamiz. Qor shahzodasi ham bor. Siz. Zo'r. Men Xayrniso to'g'risida hech qanaqa fikr bildira olmayman. Lekin kecha repetitsiya jarayonida mana shu sahna ko'rinishini repetitsiya qilayotganida o'sha oxirgi nolalari menga uncha yoqmadi, qaysi ma'noda. Endi tushundimki, o'tdi, ana aytadi-ku, specialni dedi-ku. Мы специально не раскрывали. Это была кульминация. Ertaga Xayrnisoga birinchi marta bir boshqacha fikr bildiraman dedim, yo'q. O'g'imda o'ylab qarasam, shu chorani xom sanabman. Zo'r. Rahmat. Ana endi Lola, sizni so'zingiz. А мне нечего сказать. За меня все говорит Xayrniso на этой сцене. Спасибо тебе. Вам спасибо. Aziz muxlislar, bu qizimizning taqdiri to'liq sizning qo'lingizda. Va shunisi qiziqki, bir necha soatlardan so'ng Xayrniso tug'ilgan kunini nishonlaydi. Va tavallud ayyomiga eng yaxshi sovg'a bu sizni ovozlaringiz va sizni qo'llab-quvvatlashlaringiz ekanligini men eslatmoqchiman. Bu esa Xayrniso Akbarova edi X Factor shousi sahnasida. Biron bir yangilikdan taassurotlar, emotsiyalar, zavq shavq o'zgacha bo'ladi. Va bu holat boshqa takrorlanmaydi. X Factor tomoshasi sizga bera oladigan rohatdan bebahra qolmang. X Factor bugun mana shunday edi. Katta final yakuniga ko'ra siz 2 nafar super finalchini aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Bugun hakamlar umuman hal qiluvchi ovozga ega emaslar. Bu ovoz faqat va faqat sizda va bu sizlarga ishonchli va sabrsizlik bilan kutganingiz uchun o'z tashakkurlarimizni izhor etamiz va qaror qabul qilish huquqini sizlarga topshiramiz. Boisi biz faqat va faqat sizga ishonamiz, qadrli muxlislar. Nilufar, mani komandam ekan-da, xalq, publika, sayyor. Rahmat, yaxshi ham shu komandangiz bilan kelibsiz bugun dasturimizga. Qarsaylar, olqishlar. Dastur homiysi Akfa Build. Binolar qurilishi uchun zamonaviy yechimlar. Bugun kimga ovoz berganligingizni bilish uchun biz birozdan so'ng yana efirga qaytamiz. Juda ham hayajonli onlar va sizni befarq emasligingizga ishonchimiz juda ham kattadir. Afsonaviy shouning taqdiri sizning qo'llaringizda va aynan undagi g'alabaga da'vogarlarni ham bugun siz tanlaysiz. Shuningdek, siz uchun X Factor sahnasida yulduzli mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Xushovoz xonanda Rayhon ham kuylaydi. Uning har bir konserti beqiyos shouga aylanadi. Milliy qo'shiqlar. Zamonaviy pop hitlar ijrochisi. Ya habibi, seni sevmadimmi? Yuragim bermadimmi javobga? Sen yonimdan ketar bo'lsang vafo. Nufuzli mukofotlar sovrindori. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, jozibali, maftunkor va latofatli
Райхон. Ko'rsatgan artist Maftunkor Rayhon X Factor shousining bugungi mehmoni. Assalomu alaykum. Sizni loyihamizda xush ko'rdik. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xo'sh, X Factor shousi haqida fikringizni bilmoqchi edik. Juda ham zo'r proyekt, menga juda ham yoqyapti. Oilamiz bilan har marta ko'ramiz. Juda yaxshi va men bizni loyihamizga tashrif buyuradigan yulduzli mehmonlarimizdan doimo ishtirokchilarimizga maslahatlar, tavsiyalar so'rayman. Shuning uchun sizdan ham bilmoqchi edim. Nimalarni maslahat bergan bo'lardingiz ularga? Mehnat qilish kerak va albatta o'ziga ishonish kerak. Mening fikrim. Mana shunaqa gaplar bu O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Rayhondan tavsiyalar edi. Biz bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat. Yuragingiz bilan tinglang va musiqadan bahra oling. Qolganini esa namoyish hamkori Procter & Gamble'ga qo'yib bering. Sifat eng yaxshi iqtisod. Shu paytga qadar jo'natgan SMS'laringiz sarhisobi bugun qaysi ishtirokchimiz sizni o'z iqtidoriga ishontira olganligini ko'rsatib beradi. Yodingizda tuting, ishtirokchilar iqtidoriga bo'lgan ishonchingiz yangi yulduzlarni kashf qiladi. Ularni esa loyihamiz hamkori PayMe bilan birgalikda qo'llab-quvvatlang. PayMe hayotiy yechimlar. Biz esa ovozlar sarhisobini boshlaymiz va ayni damda qalblaringizdan nimalar o'tayotganligini tasvirlab berish qiyin. Zero bizning
zaldagi qolaversa ekran ortida tomosha qilayotgan har bir inson kelasi haftada Javlon, Shohruxxon va Xayriniso orasidan kim X Factor shousining o'ziga xos mavsumining mutlaq g'olibi nomi uchun kurash olib borishini bilmoqchidir. Ovozlaringizni hisoblab chiqdik va ayni damda men hozir hayajondan o'zlarini qo'yishga joy topa olmayotgan 2023-yilning finalchilarini hamda ulardan da ko'ra ko'proq hayajonlanayotgan va asabiylashayotgan murabbiylarni taklif etmoqchiman. Ibrohim Ahmedov va Javlon Sapayev. Jasmin va Shohruxxon Halimxonov. Lola hamda Xayriniso Akbarova. Vaqtni ko'p cho'zmayman va darrov maqsadga o'tmoqchiman. Keyingi hafta davomida bu uchtalikdan faqat ikkitasi g'alaba uchun kurasha oladi. Va hozir mana shu ikkita ishtirokchi kim ekanligini men e'lon qilaman. O'zbekiston bugun aynan ushbu ikki ishtirokchiga ko'proq ishonch bildirdi. Demak, 2023-yilning ilk super finalchisi. Bu ishtirokchilarni orasida men hech ham bo'lgim kelmasdim. Ularda hayajonini tushunish qiyin emas. Demak, ilk super finalchi Xayriniso Akbarova. Xayriniso, tabriklaymiz. Siz super finalga chiqdingiz. Lola, sizga ham muborak bo'lsin. Super finalga yo'llanma. Lola, siz o'zingizni egallasangiz bo'ladi. Men esa X Factor shousining ilk mavsumi ikkinchi super finalchi kim ekanligini e'lon qilishga tayyorman. Roppa-rosa bir haftadan so'ng yakshanba oqshomida barchamiz ushbu sahnada ko'rishga muvaffaq bo'ladigan ishtirokchi tayyormisiz?
İkinci superfinalçı Javlon Sapayev. Javlon, tabriklaymiz. Siz super finalga chiqdingiz. Shu paytgacha bu yigitni faqat tabassum qilganiga guvoh bo'lgandik. Bugun mana ko'zidan yosh chiqqaniga ham guvoh bo'ldik. Rahmat, o'z joyingizga kelishsiz bo'ladi. Rahmat. Shohruxxon. G'alabaga bir qadam qolganda loyihani tark etish juda ham og'ir. Sizni tushunyapmiz va o'zingiz ko'rib turganingizdek sizdan ham ko'ra ko'proq ustozingiz xafa bo'lyaptilar, lekin sizni juda ham ko'pchilik qo'llab-quvvatladi. Buni zaldagi kayfiyatdan, olqishlardan bilish qiyin emas. Va shubha yo'qkim, bizni ekran qarshisida o'tirib tomosha qilayotgan muxlislarimiz ham bundan bir necha barobar ko'pchilikni tashkil etadi. Va ayni damda ularga dil so'zlaringizni aytib o'tsangiz bo'ladi. Hammaga assalomu alaykum. Men shu paytgacha O'zbekiston xalqiga yangilik qilib ko'rsatishga harakat qildim va yangilik qildim ham deb o'ylayman. Xudo xohlasa dunyo sahnalariga chiqaman inshaalloh. Men hech qachon taslim bo'lmayman. Hali qanday shou biznesga kirish kerakligini ko'rsataman inshaalloh. Hammaga rahmat. Shohruxxon, sizga ham katta rahmat. Yosh bo'lishingizga qaramasdan bizga mana shunday unutilmas onlarni taqdim etganingiz uchun va X Factor shousida siz faxrlanishga arziydigan jihatlaringiz, qolaversa daqiqalaringiz juda ko'p bo'ldi. Keling, hozir loyihaga qanday kirib kelganingizni eslasak. X Factor bu men uchun hayotimdagi eng birinchi mas'uliyatli konkurs. Habiba. Rahmat. O'zim bunaqa murakkabligini bilmagandim. 3 soatda hayotimda, lekin 3 soatda bitta ishni tayyorlab chiqmaganman. 3 kunda tayyorlab chiqqan bo'lishi mumkin. 3 soatda tayyorlamaganman. Bu ovozlarim hali to'liq ochilmagan. Ochilganda bundan ham zo'r narsalar kutsa bo'ladi. Я бы проголосовала за Shohruxxon'a. Да, это индивидуум. X Factor birinchi kastingga kelgan vaqtim bilan hozirgi vaqtim orasida katta farq bor. Я знаю, что Shohruxxon. Вам есть что еще показать на этом проекте, поэтому мой голос сегодня за вас. Bizni hali bundan ham katta qiyinchiliklar kutadi. Hammasiga tayyorman.
qanchalik qayg'uli bo'lmasin, lekin biz xayrlashishga majburmiz. Shunday ekan, X Factor shousida o'zining xayrlashuv qo'shig'i bilan Shohruxxon Halimxonov. Ovozini balandroq qo'ying. Но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Ночью гроза, а на утро туман. Солнце остыло совсем. Давние боли идут чередой, пусть собираются все. Но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Это судьба, а судьбу не могу я ни о чем просить. Только я знаю, как после меня станут ветра голосить. Shousining yosh bo'lishiga qaramasdan juda ham iqtidorli, mahoratli ishtirokchisi, finalchisi Shohruxxon Halimxonov edi. Shohruxxon, biz sizga
Faqat va faqat omad tilaymiz va siz bilan tez orada yana albatta ko'rishamiz. Rahmat. Tanaga rahmat. Sog' bo'linglar. Muxlislar ham bugun o'z hayajonlarini yashira olishmayapti. Rahmat. Xo'sh, men esa ayni damda sahnamizda faqatgina super finalchilarimiz qolishlarini so'rayman. Shohruxxonni esa olqishlar bilan kuzatib qolamiz. Jasmin, sizni esa o'z hakamlik kursingizga taklif etamiz. Shohruxxon, rahmat. Sog' bo'ling. Hammaga rahmat. Javlon, keling, nega sahnani tark etyapsiz? Bo'ldi, super finalchi bo'ldim, ish bitti deb o'ylayapsizmi? Men esa ayni daqiqadan boshlab ikkingiz ham g'olib bo'lishga va baravar imkoniyatga ega ekanligingizni aytib etmoqchiman. Va bunga qadar berilgan ovozlar, SMS'lar o'z ishini qilib bo'ldi. Endi ular hisobga olinmaydi, chunki men juda ham katta hayajon bilan yangi ovoz berish jarayonini ochiq deya e'lon qilaman. Demak, X Factor mutlaq g'olibi uchun ovoz berish boshlandi. Ovoz berish liniyalarini ochiq deya e'lon qilaman. Demak, siz bir hafta mobaynida mana shu ikki ishtirokchi uchun ovoz berishingiz mumkin. Avvallari bir necha soatlar, bir necha daqiqalar bo'lgan bo'lsa, endi siz uchun 7 kun vaqt bor. Va agarda siz Javlon Sapayev X Factor shousining ilk mavsumining g'olibi bo'lishni istasangiz, u holda 08 kodini SMS tarzida 8500 raqamiga yuboring va PayMe ilovasi orqali ham ovoz berish mumkinligini unutmang. Agarda siz X Factor shousida Xayriniso Akbarova g'olib bo'lish kerak deb o'ylasangiz, u holda 04 kodini qisqa 8500 raqamiga yuboring va PayMe ilovasi orqali ham mutlaq bepul ovoz bering. Demak, mana shu ikki ishtirokchimizning loyihamizdagi taqdiri faqat va faqat sizlarga bog'liq. Buni unutmang va bir hafta mobaynida faol bo'lib, mana shu ikki ishtirokchidan qaysi biri g'oliblikka da'vogar deb hisoblasangiz, u uchun ovoz bering. Va yana roppa-rosa bir haftadan so'ng X Factor shousining bayramona gala konserti bo'lib o'tadi va ushbu kunda X Factor shousi g'olibi va ishtirokchilarini estradamizning yorqin yulduzlari muborakbod etishadi. Ular kim ekan deb o'ylayapsizmi? Unday bo'lsa, men hozir sizlarga sirni ochaman. Tayyormisiz? Demak, roppa-rosa bir haftadan so'ng kelasi yakshanba X Factor shousi sahnasida Munisa Rizayeva, Shohruxxon, Benom guruhi, Mirjalol Ne'matov, Janob Rasul, Samir hamda shoumizning maxsus mehmoni fantastik sozanda, yurakni larziga soladigan qo'shiqlar muallifi va ijrochisi Sevak Xanagan X Factor shousi sahnasida bo'ladi. Nazarimda qarsaklarga arziydigan e'lonlar bo'ldi. Xullas, bir haftadan so'ng sizlarni nimalar kutayotganligini tasavvur qilib ko'ring. Shunday ekan, biz bilan birgalikda bo'ling va X Factor shousini kuzatib boring. Sevimli ishtirokchilaringiz uchun ovoz berishni unutmang. Men Nilufar Sotiboldiyeva, sizlarni roppa-rosa bir haftadan so'ng yana ushbu manzilda FTV telekanalda kutib qolaman. Ko'rishguncha. Bosh hamkor O'zbekiston Respublikasi Ekologiya vazirligi. Bosh hamkor O'zbekiston Respublikasi Turizm qo'mitasi. Procter & Gamble dastur hamkori. PayMe dastur hamkori. Aquabuild liftlari ishonchli va xavfsiz.